Akalar, Evakor firmasidan sifatli, bunaqa orqasi липучка li, полик ka juda zo'r yopishadigan bunaqa ванночка полик larimiz kelgan. Nexia, Tico, Damas, Spark, Cobalt, Gentra, hamma avtomobillarga полик larimiz yetib kelgan. Akalar, agar bizdan shu полик larni oladigan bo'lsangiz, bir yilgacha, xudo xohlasa, garantiya beramiz. Bir yil davomida shilinib, yirtilib, sinib ketadigan bo'lsa, sizga tekinga o'zimiz solib beramiz. Kelaverasizlar va yana avtomobillarni orqasidagi bagaj qismiga ham Evakor firmasidan shunaqa полик lar yetib, qaranglar, qanaqa chiroyli turibdi. Yana bitta zo'r yangilik: endi Evakor firmasidan o'zingiz xohlagan rangdagi полик larni buyurtma qilib, заказ qilib olib keltirishingiz mumkin. Bir hafta muddat ichida siz xohlagan rangdagi полик larni yetkazib beramiz.